xabaringiz bor joriy yil 19 yanvarda prezidentimizning mahallalarda yoshlar bilan ishlash tizimini tubdan takomillashtirish chora tadbirlari to'g'risidagi qarori qabul qilindi mahalla va oilani qo'llab quvvatlash vazirligida nuroniy jamg'armasi bilan hamkorlikda mazkur hujjat ijrosini ta'minlash borasidagi ustuvor vazifalar muhokamasiga bag'ishlangan video konferensiya shaklidagi yig'ilish bo'lib o'tdi mahallaning obodligi yo'llarning ravonligi ijtimoiy obyektlarning bo'lishi hayotiy zarurat albatta lekin mahallaning haqiqiy boyligi bu ahil va inoq oilalar nuroniy otaxonu onaxonlar va albatta kelajagimiz bunyodkori bo'lgan yoshlardir albatta yoshlar masalasini jarangdor shiorlar bilan emas bevosita mahallaga kelib ularning talab va istaklari tashabbuslarini joyida o'rgangan holda hal etish har bitta yoshning hayotda o'z o'rnini mustahkam egallashiga ko'mak berish bugungi kunning davlatimiz siyosatining o'ziga xos xususiyatidir shu ma'noda o'zbekiston prezidentining mahallalarda yoshlar bilan ishlash tizimini tubdan takomillashtirish chora tadbirlari to'g'risidagi qarori yoshlarning tashabbus -ta va intilishlarni qo'llab quvvatlashga qaratilgan navbatdagi tarixiy hujjat bo'ldi qaror bilan mamlakatimizdagi har bir shaharcha qishloq hamda ovullardagi jami to'qqiz ming uch yuz to'qqizta mahallada yoshlar yetakchisi lavozimi joriy etildi va ularning asosiy vazifalari vakolatlari belgilab berildi xususan mahallalarda yoshlar balansini shakllantirish yoshlar daftari yoshlar portali kabi elektron platformalar faoliyatini samarali tashkil qilish yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish ijtimoiy faolligini oshirish iqtidori iste'dodi va tashabbuslarini rag'batlantirish huquqbuzarlik sodir etishga moyilligi bo'lgan yoshlar bilan tizimli ishlash masalalari shular jumlasidandir qarorda ayni shu maqsadlarni amalga oshirishda nuroniylarning o'rni ham alohida belgilab berildi video konferensiya shaklida o'tgan yig'ilishda qarorda qayd etilgan har bir mahallada bir nuroniy 10 nafar yosh keksa avlod uchrashuvlari loyihalarini tashkil etishning asosiy maqsad va vazifalariga alohida to'xtalib o'tildi eng avvalo mana shu mahallalarda fidoyi bo'lgan shu mahallada yashayapman şey demakki mahalla meniki mahalladagi yoshlar meniki yoshlar meni bolam bular meni farzandlarim deb bolalarni boshini islaydigan ularni to'g'ri yo'lga yetalaydigan vatanni sevadigan nuroniylardan o'ttiz besh ming bir yuz nafarini uch yuz ellik bir ming yoshlarga biriktirish uchun ro'yxatlar shakllantirildi judayam prezidentimiz to'g'ri aytdilar nuroniylar assodil bel bog'lasa mahalladagi barcha muammolarni yechab oladi man aytaman nuroniylarimiz aziz nuroniylarimiz mahallani har ikkala qanati hokim yordamchisiga ham mahalladagi yoshlar yetakchisiga ham maslahatchi ko'makchi albatta ko'mak beradi birgalashib harakat qilishadi bugungi yig'ilishimizda mana shu masalalar hammasi ko'rib chiqildi yig'ilish ishtirokchilariga batafsil topshiriqlar berildi tushuntirildi va vazifalar aniq aniq qilib belgilab berildi yig'ilishda qayd etildiki fuqarolar yig'ini raisi va uning o'rinbosarlari yoshlar yetakchisi hamda fuqarolar yig'inlari qoshidagi keksalar maslahati guruhlari va buvijonlar maktabi kengashlari endilikda bir nuroniy o'n nafar yoshga murabbiy tamoyili asosida har bir mahalladan o'n nafar tarbiyasi og'ir ma'naviy ko'makka muhtoj uyushmagan ishsiz yoshlarni bir nafar nuroniyga biriktirishni tashkil etish va mavjud muammolarni mahallaning o'zida bartaraf etish boshlab yuborilgan bu yerda asosiy masala vazifa o'sha yoshlar tarbiyasi uchun butun mas'uliyat ko'proq nuroniylarga yuklanyapti sababi nuroniy katta tajribaga ega bo'lgan ko'pni ko'rgan inson va ularni yoshlar orasida o'ziga yarasha obro' e'tibori bor yoshlarimizda shunaqa bir g'urur uyg'otishimiz kerakda ular shu vatan bilan faxrlansin bunda nuroniyni ro'li katta mana sizlarga yaratib berilayotgan o'sha prezident tomonidan shart sharoitlardan sizlar unumli foydalanib, yangi o'zbekistonni barpo etishda o'zlarining butun kuch qayratlaringni safarbar qilib o'sha gullab yashnagan o'zbekistonimizni qurishimiz kerak sababi sizlar vatanimiz kelajagisizlar yoshlar vatanimiz kelajagi yoshlar xalqimiz kelajagi yoshlarimiz qanchalik bilimli ongli zukkor aqlli farosatli bo'lsa man o'ylaymanki albatta bizni kelajagimiz yuqori bo'ladi tadbir davomida shuningdek mahallalardagi dolzarb mavzularni yechimini topishda nuroniylarning rolini oshirishga qaratilgan chora tadbirlarni amalga oshirish mahallabay ishlash tizimini yangi bosqichga olib chiqish orqali kambag'allikni qisqartirish borasida amalga oshirilayotgan ishlar ustidan jamoatchilik nazoratini o'rnatish kabi masalalar ham muhokama qilindi